Men Sharsar tuman hokimi Hasan Samat Ahatullayevichman. Men Qashqadaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i Balkonik Mirzayevman. Hurmatli hamyurtlar, Sharsar tumanidagi sorak suv ombori bilan bog'liq turli audio va video tasvirlar vahimali tarzda tarqatilmoqda. Bu ma'lumotlar hammasi asossiz va noto'g'ri. Bu yolg'on ma'lumotlarga berilmasliklarini so'rab qolamiz, chunki hozir biz sorak suv omborining yonidamiz. 150 metr orqamizda sorak suv ombori balandda turibdi. Biz pastki qismida turibmiz. Sorak suv omboridan har yili shu yoz boshlanishida pastdagi Qamashi tumanidagi Chimqo'rg'on suv omboriga har yili suv yo'naltiriladi qo'shimcha ravishda. Chunki bizni cho'l hududlarimizda paxta g'alla ko'proq ekiladi maydonda, shu sababli bu yerdan suv daryo o'zani bo'yicha har yili suv yo'naltiriladi. Xuddi shunday har yilgi suv yo'naltirish bo'yicha tadbir bu yil ham hozirda boshlandi. Shu sababli daryo o'zanlarida biroz suv ko'tarilganiga aholi tomonidan bu noto'g'ri tushunchalarga olib kelyapti. Bundan tashqari sorak suv omborida har yili ta'mirlashlar olib boriladi. Xuddi shunday bu yilgi ta'mirlashlar ham olib borilmoqda. Bu ta'mirlashlari to'liq o'z gidroenergiya mutaxassislari va boshqa mas'ullar tomonidan to'liq nazoratda olib borilyapti. Bu joyda biror bir sorak suv omborini teshilishi yoki tuyunlik paydo bo'lishi yoki vahimali bir suv oqimiga doir biron bir vahimali joyi yo'q. Agarda biz shunday bo'lganda biz hozir sorak suv omborining pastki qismida turib bunda gapirmayotgan bo'lardik. Shuning uchun aholimizdan yolg'on ma'lumotlarga, vahimali ma'lumotlarga berilmasligi so'raladi. Hamma o'z yashash joylarini tark etmasligi, aksincha yashash joylarida osuda tunni o'tkazishi mumkin va ertangi ishlariga ham bemalol borishi mumkin. Hamma yolg'on ma'lumotlarga ishonib yoki vahimali ma'lumotlarni bir-biriga tarqatilmasligi so'raladi. Hamma o'zini yashash joyida bemalol tunni o'tkazishi va doimgi ishlar bilan shug'ullanishi mumkin. Hurmatli fuqarolar, Hisorak suv omborida hech qanaqa favqulodda vaziyat yuzaga kelgani yo'q. Hozir mana tuman hokimi aytganidek, hech qanday asossiz gaplarga va videolarga e'tibor bermasligini so'raymiz. Barcha ishlar nazoratga olingan.